Yaxshimisiz? Polkovnik Akbarov, viloyat Milliy gvardiyasi rahbari. Sog'lik salomatlik tilayman. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Telefoningiz bormi? Bor, bor. 12 15 qilasizda. Buni bunday qilib turib, chaqiruvga qo'yasizda. Mana hozir chaqirib ko'ramiz, ha? Mana nima deb javob beradi sizga? Eshitib turib. Ko'rdingizmi? Assalomu alaykum. Bog' hududida kirish joyida ozgina janjal bo'lyapti. Gvardiya xodimlarini yuborish imkoniyati bormi? Ana endi eshitib turing. Aloqadaman. Maskani uch aloqadaman. Qabul qildim. Ko'rdingizmi aka? Endi qarang mana. Hozir siz turibsiz. Mana yerda ikkita bola pichoqlashyapti. Siz borib uni pichog'ini ola olasizmi? Ola olmaysiz.